Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Yaxshi dam oldingizmi? Mana endi 4-chi chorakni ham boshlab oldik. Hammamiz ekran qarshisiga yaqinroq o'tirib olamiz. Bugun sizlar bilan 4-chi chorakning birinchi mavzusi opera san'ati haqida gaplashamiz. Marhamat. Opera o'zi nima? Qani eslab ko'ramiz oldingi mavzulardan. Opera bu qanday asarga kirardi? Albatta, sahnaviy asarlarning biriga kiradi. Yana qanday sahnaviy asarlarni bilardik biz? Musiqali drama, to'g'ri, musiqali komediya, balet, opera, juda ham to'g'ri. Hozir bo'lmasam, opera nima haqidaligi bilan tanishib olamiz. Opera bu san'atning sintetik turi deb hisoblanadi. Opera va balet san'atning sintetik turi, chunki bu juda murakkab janr hisoblanadi. Opera musiqa san'atining eng yirik va murakkab janrlaridan biri hisoblanadi. Opera 16 asrning oxirlarida Italiyada paydo bo'lgan. Opera asosan ikki turga, ya'ni hajviy va jiddiy turlarga bo'linadi. Ana endi diqqatingizni ushbu rasmga qaratamiz. Diqqat bilan qarasangiz, mana bu sahna. Opera deganda ko'z oldimizga nimalar kelishini shu yerdan tasavvur qilsak bo'ladi. Simfonik orkestr. Albatta, bu mana sahnaning tagida joylashadi, bilasizlar? Simfonik orkestrni kim boshqarardi? To'ppa-to'g'ri, dirijor boshqarardi. Bu yerda asosan mujassam bo'ladigan narsalar simfonik orkestr, vokal musiqasi. Vokal bu esizda bo'lsa kuylash degan edi, to'g'rimi? Vokal raqs san'ati, ya'ni xoreografiya. Bu yerda aktyorlarimiz ham raqsga tushishadi, demak, vokal ham kuylashadi. Buni boshqarib boradigan simfonik orkestr, ko'rib turganingizdek, sahna. Va bu yerda qarang, rassomchilik san'ati, dekoratsiya, ya'ni bu bezaklar, mana orqada turgan butaforiya va bu yerda rassomlarning ishlagan yasamalari hammasi bu yerda sahna bezagiga kiradi bu. Buni dekoratsiya deb ataladi. Va albatta, opera adabiyot bilan juda bog'liq, libretto asosida yaratiladi. Bilgan bo'lsangiz, balet ham libretto asosida yaratilgan degan, to'g'rimi? Demak, bu dramatik mavzu asosida yaratiladi. Opera ham, balet ham. Opera bilan tanishib oldik, aziz o'quvchilar. Hozir operadan lavha tomosha qilamiz sizlar bilan. Mana endi ko'z oldingizga keltiring. Vokal musiqasi dedik-ku, mana xor ijro etyapti. Raqs san'ati dedik, mana raqs harakatlari. Sahna. Faraz qiling sahnani. Rassomchilik san'ati, dekoratsiyaga e'tibor beramiz. Ijro etilayotgan qaysi jamoa ijro etyapti? Albatta, simfonik orkestr. Va mana aytdik sizlar bilan adabiyot. Libretto asosida yaratiladi. Bular hammasi voqealar, libretto asosida yaratilgan. Mana shu hammasini birgalikda biz opera deb ataymiz. Mana opera haqida ham bilib oldingiz. Endi ovozlarimizni sozlab olib, bugun sizlar bilan quvnoq yangi qo'shiq bilan tanishamiz. Avval ovozlarni sozlab olamiz. Qo'shig'imiz do major tonaligida yozilgani uchun hozir do major tonaligida ovozlarimizni sozlab olamiz. Birinchi mashqimizni men bilan birgalikda kuylaysiz. Do major hammamizga tanish, albatta. Do, re, mi, fa, so. Barakalla. Qadrli bolajonlar, endi esa ekranga e'tiboringizni qanating. Hozir biz muzika savodini ham eslash uchun mana ekranga e'tibor beramiz. Butun, yarim, chorak va nimchorak notalarni eslaymiz, dirijorlik holatlarini eslaymiz va qo'shiqqa mos chapak bilan jo'r bo'lamiz. Marhamat. Dirijorlik qilamiz. Nota nomlari yettita joylashar beshta chiziqda butun yarim chorak va nimchorak.
qomatimizni rostlaymiz, ovozimizni sozlaymiz va do majorni birga kuylaymiz. Qo'llarimizni tayyorladik. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Chapechalamiz. Dirijor qilamiz. 1 2 3 Pauza. Aziz o'quvchilar, ovozlarimizni yaxshilab sozlab oldikmi? Ana endi qo'shiq o'rganishga o'tamiz. Bugungi o'rganadigan qo'shig'imiz mashhur kompozitor Muhammadjon Otajonovning Qambar ota she'riga yozgan Bolalarning ko'zlari qo'shig'i. Bu qo'shiqni so'zlarini bitta tinglab oling. Dunyoda eng sof tiniq, nurlar ichra eng yoniq, ko'rar ravshan va aniq, bolalarning ko'zlari, issiqdir yulduzlari, naqsh olmaday yuzlari, yolg'on aytmas so'zlari, bolalarning ko'zlari. So'zlarga e'tibor bergan bo'lsangiz, juda ham chiroyli so'zlari. Hozir endi frazaga bo'lib, musiqasini ham o'rganamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, qo'shig'imizda do major tonaligida yozilgan ekan. Marhamat. Birinchi so'zlarga e'tibor bering. Dunyoda insof va tiniq, nurlar ichra eng yoniq. Ko'rar ravshan va aniq bolalarning ko'zlari. 608 o'lchovida dirijorlik qilib ham kuylasangiz bo'ladi, chunki o'lchovlarni ham juda yaxshi bilasiz. Marhamat, yana bir marta aytib ko'ramiz. Dunyoda insof va tiniq, nurlar ichra eng yoniq. Ko'rar ravshan va aniq bolalarning ko'zlari. Bu birinchi band edi. Ana bundan keyin naqoratini kuylaymiz, diqqatni eshitamiz. Naqorat bu takrorlanuvchi qismi qo'shiqimiz, to'g'rimi? To'g'ri. Marhamat, eshitamiz naqoratini. Xo'p. Issiqdir yulduzlari, naqsh olmaday yuzlari, yolg'on aytmas so'zlari, bolalarning ko'zlari. Ana endi yana bir marta qaytarib olamiz. Issiqdir yulduzlari, naqsh olmaday yuzlari, yolg'on aytmas so'zlari, ko'zlari. Juda ham yaxshi. Ana endi hozir bolalar xori bilan birgalikda bu qo'shiqni quvnoq ijro etamiz sizlar bilan. Marhamat. Chapek chalsakam bo'ladi. Nurlar ichra eng yoniq, ko'rar ravshan va aniq bolalarning ko'zlari. Issiqdir yulduzlari, naqsh olmaday yuzlari, yolg'on aytmas so'zlari, bolalarning ko'zlari. Vatanim deb charaqlar, xalq baxtidan yaraqlar, doim do'stni so'roqlar, bolalarning ko'zlari. Qorat sirdir yulduzlari, naqsh olmaday yuzlari, yolg'on aytmas so'zlari, bolalarning ko'zlari. Rahmat aziz o'quvchilar, qolgan qo'shiqni qismlarini keyingi darsda o'rganamiz. Hozir esa mavzularimiz bu yuzasidan va qo'shiqlarimiz yuzasidan mustahkamlab olamiz darsimizni.
Qani eslab ko'ringchi, bizni tanishgan opera san'ati haqida nimalarni tasavvur qildingiz? Qani, opera deganda ko'z oldingizga nimalar keldi? Siz o'zingiz uchun qog'ozga yozib olishingiz mumkin bularni. Keyin birgalikda tekshiramiz javoblaringizni. Qani, endi tekshirib ko'ramiz, a? Xo'p, agar siz simfonik orkestr, vokal musiqasi, raqs san'ati, sahna, adabiyot, ya'ni libretto, rassomchilik san'ati, dekoratsiya deb yozgan bo'lsangiz, to'g'ri to'ldirgan bo'lsangiz, demak, sizga olqishlar. Siz to'g'ri topdingiz javoblarni, barakalla. Ana endi bu sizga mustaqil bajaradigan topshiriqimiz bo'ladi. Uyda zerikmasdan, ota-onalaringiz bilan, opa-singillaringiz bilan birgalikda bu uy vazifasini bajarishingiz mumkin. Bolalarning ko'zlari qo'shig'ini yod olish, mualliflarini bilish. Esingizda qoldimi, mualliflari kimligi? Mavzu yuzasidan qo'shimcha ma'lumotlar topish. Bu internet orqali yoki bo'lmasam, kitoblar orqali ham yangi ma'lumotlar topib, yana ham bilimingizni boyitishingiz mumkin. Aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. E'tiboringiz uchun katta rahmat.